29 iyul kuni Urgut tumani Ustoxona qishlog'idan o'tuvchi A377 Samarqand ayni avtomobil yo'lining 28 kilometrida katta tezlikda harakatlangan Lacetti avtomashinasi boshqaruvni yo'qotishi oqibatida yo'ldan chiqib ketgan. Natijada yo'l yoqasidagi uyga borib urilgan. Yo'l transport hodisasi oqibatida 24 yoshli haydovchi voqea joyida vafot etgan. Yo'l transport hodisasi Urgut tumani Ustoxona qishlog'i hududidan o'tgan 28 kilometrede yolning rejadagi to'g'ri qismida sodir etilgan. Ushbu joyda ko'rinish masofasi cheklanmagan yo'l ikkinchi texnik toifaga mansub bo'lib, qatnov qismining kengligi 7.8 metrni, obochnaning kengligi o'ng tomonda 1.5 metrni, chap tomonda 2 metrni tashkil etadi. Yo'l qoplamasi tekis, buzilishlar mavjud emas. Mazkur Ustoxona qishlog'ini bildiruvchi 522 aholi punktining boshlanishi yo'l belgilari qishloqqa kirish joylariga o'rnatilgan. Yo'lning qishloq hududidan o'tgan qismida chap tomonda mavjud bo'lgan elektr stolbalarga tungi yoritish chiroqlari o'rnatilgan. Bu yerda yo'lda mavjud bo'lgan kamchiliklar to'g'risida aytadigan bo'lsam, birinchidan yo'lning qatnov qismiga yo'l yotiq chiziqlari chizilmagan. 523 aholi punktining oxiri 2 dona yo'l belgilari o'rnatilmagan. Yo'naltiruvchi ustunchalar yetarli darajada mavjud emas. Ya'ni ayrim joylarda bor, ayrim joylarda singan holatda. Shu masalaga bag'ishlangan muhokama voqea joyida o'tkazildi. Unda Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari, mahalla ahli, yo'l nazorati bo'limi mutasaddilari, hudud profilaktika inspektorlari ishtirok etib, yo'l harakati qoidalari buzilishining asosiy omillari haqida to'xtalib o'tishdi. Tezlikni me'yordan ortiq oshirishning oqibatlari yomon hodisalarga olib kelishi haqida so'z bordi. Lacetti rusumli avtomashina 30N464NA davlat raqam belgili avtomashinasi 2015 yilda ishlab chiqarilgan bo'lib, ushbu avtomashina 2020 yil avgust oyida texnik ko'rikdan o'tkazilgan. Avtomashina yo'l transport hodisasi sodir etilgunga qadar texnik soz holatda bo'lgan. Yuzda yurma yuzga kir deyishadi. Dar haqiqat sekin yurishda ham hikmat ko'p. Sekinroq harakatlanganda qoidalar ham kam buziladi. Buni hayotning o'zi isbotlab bergan. Har bir yo'l harakati ishtirokchisining qoidalarga amal qilishi o'zining va o'zgalarning salomatligini garovi hisoblanadi. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.